Hammaga sizlar, men ismim Abu Bakr. O'zim yangi videoga qo'shib kelibsiz. Bugun men bir o'zimiz har doim Abu Bakr 62. Video boshlangan o'xshaydi. Hammaga sizlar, men ismim Abu Bakr 62, yangi videoga xush kelibsiz. Bugun videoda biz bu yerda Kia mashinasini qilamiz. Xo'p. Na eshiklar yanataga o'zgartirgan va uni o'zgarsa o'zgarar ekan. O'zgarmas ekan. Bamper. Yo'q, o'zgarmas ekan. Ha. Mana bu, xo'p. Popasi reklama beryapti. Yomon qolgan shu reklama. Men reklama berdi. Yomon qolgan shu meni reklamam. Xo'p, 25gacha boshqa karta borki, bitta kartani 25ta yulduz yig'sak bo'ldi. Ha. Albatta. Eshik qop markazida boshlaymiz. Ketdik. Salonni ichi ko'rsat. Kia saloni. Juda Kia saloniga o'xshab qolibdi. Voy, ko'chani, ko'chada Laros yuribdi, Lada Laros. Qayerda bor? To'xta, yur. Jiguli 07. Voy, Jiguli 07 bormi? Undan chiqqan-ku. Notekis harakatlanishi mumkin emas. Hop, Kia mashinasi qiziq bo'lgani uchun Hyundai avtobus bor ekan-ku. Mana, to'xtaymiz. Hop. Qani, qaysi ko'cha ekan? Tepa ko'chasi ekan, ya'ni Xo'p. Laros yuribdi ko'chada. Ko'chada avtobuslar yuribdi. Albatta. Albatta bizga kommentariy yozib qoldiring. Kimda kanalga obuna bo'lmasdi, Gulshatga albatta obuna bo'lib qo'yish, obuna bo'lib qo'yamiz, like bosamiz. Hop. 60 marta tezlikda yurib ketamiz. Jiguli 07. BMW. Yana bitta Laros. Hop, oradan o'tib ketamiz. Desatka. Voy, tushunmadim. Nexia 3mi? Rostdan Nexia 3? Ha, albatta. Nexia 3 ga kommentariy yozib qo'ying, u yerda tushib qoldi o'yinga. Keyin o'yinda Nexia 3 tushib qoldi. Mana ikkidan mashinaga o'xshaydi. Mana Nexia 3. Mana men ikkala Nexia 3. To'xta, mana ikkala Nexia 3 yuribdi. Ha, Gazel xalaq beryapti. Nexia 3 emas, bu amerikanskiy aviaviada yuribdi. Ana Nexia 3 mashinasi, to'xtaymiz. Mana Nexia 3, ana bitta Nexia 3 va desatka. Yana bitta Nexia 3 yuribdi. Voy. Nexia 3 albatta kommentariy yozib qoldiring. Прячься быстрее. Yomon qolgan o'sha meni reklamam. Xo'p, yana boshqa, yana bitta Kia. Bolali Kia haydab o'tiramiz. Bitta Kia, yana bitta obunachilarim. Kia men shunaqa Nexia 3 ga qo'ygan. Voy, ehtiyot bo'lamiz. Yaxshi. Qora Kia. Larus. Next 3 hozir kirgan yana topamiz. U yana bitta topildi. Shu Next 3 nima o'zi? Hop, mana Next 3. Nima versiyasi ko'raylikchi. U avvalga o'xshaydi Next 3 versiyasi. Next 3. Bitta hamda yana bitta Next 3 Gazel. Ehtiyot bo'l. Voy, ehtiyot bo'l. Mana harakatlanamiz. Desatki keladi, desatki 07. Next 3 yana Hyundai. Hayali Hyundai avtobuslarning voy yutqazyordi. Yana reklama beryapti. Şimdi yomon qolgani uchun yana shu yana reklama. Прячься быстрее. Yomon qolgan o'sha reklamam. Yomon qolgan o'sha reklama. Ketdik yana. Yo'lga chiqamiz. Yana Next 3. 07. Yana bitta Kia. Mana. Biza mashinamiz Kia. Voy, Next 3 qaranglar. Tadbir bu uka o'xshab qoldi. Ha, albatta. Albatta Next 3 ga kommentariy yozib qoldiring. Larusga ham Next 2 mi? Balki Next 1 mi? Voy, ana Next 1 ekan. Next 1. Voy, Next 3 bilan Next 1 yozib kommentariy yozib qoldi. U Next ham mashinasi edi. Mana Next 1 mashinasi. Next 1 mi shu yuribdi. Yugurishga qo'y. Uy, burildi menga qarab. Ehtiyot bo'l. Yana bitta Kia. Ha, ketdik. Endi shu Next 3 bilan oilali Next 1, Next 3. Mana Next 1, qaranglar, Next 1 Daewoo Next. O'zbekistonning eng yangilangan Next 3 va Next 1. Xo'p, Damas M-Toyos keldi, oxirlari kelib qoladi O'zbekistonga. Albatta Next 1, Next 3 kommentariy yozib qoldiring. Laruslar kommentariy yozib qoldiring. Next 3. Next 1 u. Ha, shunaqa. Yangi kanalim uchib ketgan, sizga obunachilarga ko'rsatuvdim. Yangi kanalim yo'q bo'ladi. Uchib ketgan-ku, profilimga kirsam. Hozir bu video oxirigacha tugab olsin. Mana Next 3. Sizlarga xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.